Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugungi o'tiladigan mavzuimiz sport zalidagi jihozlar va anjomlar deb nomlanadi. Maktabda gimnastika, basketbol, voleybol, harakatli o'yinlar va har xil mashqlarni o'tkaziladigan xona sport zali deb ataladi. Sport zalida turli jihozlar va anjomlar mavjud. Bugun sizlar bilan ushbu jihozlar hamda anjomlar bilan tanishamiz va ularni farqi haqida tushuncha beramiz. Birinchi navbatda sport zalidagi anjomlar bilan tanishtiramiz. Birinchisi basketbol savati. Bu basketbol o'yin uchun kerak bo'ladigan anjom. Navbatdagisi gimnastika narvoni, gimnastik kon, parallel bruslar va gimnastika o'rindiqlari kabi anjomlardan sport zalida turli mashg'ulotlar jarayonida foydalaniladi. Demak, anjomlar katta va og'irligiga ko'ra jihozlardan farq qiladi. Sizga ma'lumki, darslarimizda sport jihozlaridan ham foydalanamiz. Bu jihozlar dars jarayonlarida, harakatli o'yinlar o'ynashda va sport to'garaklarida kerak bo'ladi. Jihozlardan to'plar, sport o'yinlari, futbol, basketbol va gimnastika to'plaridir. Navbatdagilari gimnastik tayoqchalar, tennis to'pi, plastmassa kegliklar, 1 kilogrammli to'ldirma to'plari, gantellar, gardish, gimnastik tasmasi, badminton raketkasi va volani, arg'amchi kabi jihozlardan darslarimiz davomida foydalanamiz. Demak, bu tanishtirilgan anjom va jihozlardan foydalanishda murabbiy ko'rsatmasiga rioya qilamiz. Mana aziz o'quvchilar, bugungi darsimizda sport zalidagi jihoz va anjomlarni qanday farqlashni o'rganib oldingiz. E'tiboringiz uchun rahmat.